Assalomu alaykum qadrli obunachilar, chorva ishqibozlari, kanalimizga xush kelibsizlar. Güzel Uz kanaliga sizlar bilan bugun yangi partiyalar kelgan. Kechki soatlarda video qilyapmiz. Manzilimiz Namangan viloyati Namangan tumani, Tepa-Qo'rg'on qishlog'i. Optimchilar qishlog'idan yangi chorva ko'chamizdan video qilyapmiz akalar. Yangi partiyalarimiz kelgan. Videoga like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar akalar. Bugun 12-fevral haftaning payshanba kuni hammalarga muborak bo'lsin. Kechki vaqtlarda olyapmiz. Akalar, hammasidan bor qo'ydi akalar, turidan bor. Birinchi partiyamizga, katta partiyamizga boshlaymiz. 12 ta Qirg'izistondagi bir joyga 4.800 dan ketaveradi akalar. Narxlari. Uzunqlaroslar bari qo'chqor. Keyingi navbatdagi partiya. Akalar mana 5 ta. Jumladan kalta. Yeb ishlarni silos kepak, somarlar yeb yozibdi. 4.5 dan bo'lsa bir joyga ketaveradi akalar. Uzunqlaroslar. Orqalari kelishgan. Videoda xato kamchiliklar bo'lsa, uzr so'rab qolamiz. Puli yengildan deganlarga 3 million 700 dan bir joyga ketaveradi. Hammasini qilamiz. 4 ta qo'chqor akalar. Uzunqlaroslar. 3 million 700 dan vodiy bo'ylab dastlabki qilib beraveramiz akalar. Xaridorlarimizdan kelib turishdi. Akalar, semizdan so'raganlar. 4 million 800 dan bir joyga mana ziniq eti to'la. 6 dona. Qo'ylar seroq akalar. Endi akalar sarig'idan so'raganlar. Bir joyga 4.5 milliondan xayri bor akalar. Tuzmoq qilasizlar akalar, yoshini, bo'yini ham yo'g'ini o'lchab beraveramiz akalar. Semiz. Sara variant 4.5 million o'tadigan joyda bor akalar. Ina bola deganlarga mana ina bolalardan bor. Bo'g'oz bor. Akalar, video tashlab bersalar ham tashlab beraveramiz. Yaqinda tug'ishga yaqinlari mana ko'rib turibsizlar. 5 million 200 dan mana qo'chqorlarimiz, yirik qo'chqorlar akalar. Oyoq qo'li uzun. Tekon qo'raslar akalar. 4 million 300 dan akalar. Tekon qo'raslar. Qo'ra bir-biriga aralashtirmaganmiz. Hammasi shu bir qo'ra kelgan. Mashina sotiladi akalar, telefon qilaverasizlar akalar. Like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'ysangiz, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.